Ha, shu uyda remont qilish kerak bolalarim. Bo'ldi, avans bering. Kattang kim? Men. Kecha sen bo'lding-ku, undan avval kuni sen, bugun men, aka. Ay, yaxshi, sen kattasi bo'lsang, necha kunda bitirib berasizlar? Aka, avans bersangiz, bir haftada shunday bitirib chiqib ketamiz. A, beraman shuni, avval uyni ko'rasanlarmi? Bo'ldi, avans berasizmi? Bozordan nima kerak? 20 kg, 40 banka краска, 30 ta щётка, 20 ta валик. Pomidor, bodring, bitta chiqishga. To'rtta chiqishga, aka. Chiqishga nimaga? Hamma ish qiladida. Yana nima? 20 ta taxta ham qo'shib ol, polni bitirib olay. 20 ta taxta ham qo'yishmang, akajon. Yaxshi, uyda odam bor, nima kerak bo'lsa aytasizlar, qarab turadi. Xo'p. Killari. Narigi proyektlarga aka kelguncha o'tib kelaylik. Ertaga boramiz, kelib qoladi. Обед ga nima ekan? Alo, jonim, qanaqa kiyimdasan? Yoningda bo'lib qolsam, nima qilarding? Shu hamma ustalarning ichida bitta mana shunaqa kompoti bo'ladi, telefondan bo'shamay. To'shak ishni qilaylik. Qarang, choy olib keluvdim. نشد برای عشق من. Ey o'l, Alfons, бабник, senga bergan pullarimni qaytar. Mana beraman, tur yo'qol. Singlim, обед ga nima ekan? Ey, yo'qoling. Voy, Dubayga olib borasizmi? Ha, гелик olib berasizmi? Kimdirlar mayda usta bo'lib yuribdi. Ha, ustalarni ishlatyapman. Dadam kelguncha o'zim qarab turibman. Itday ishlayapti. Ezza, meni kechir, afsusdaman. Ezza qizim, ishlaringni bo'ldingmi? Bo'ldi. Ha, qara, bo'lmasam usta akalaring ishini tugatgandan keyin chaqiraman, yana bir kelib yig'ishtirib ketasan. Bo'pti, mana xizmat haqing, qizim, bor. Ha, telefonimni berib ket. Jinni bo'lganmi bular? Qanchada bitirib beraman dedilaring? Bir hafta, Bir hafta. Necha oy bo'ldi? 3 oy. 3 oyning ichida mana uni tomi bitdi, mana uni poli bitdi, mana uni временный uyi bitdi. Meniki nimaga bitmayapti? Aka, yana 20 ta taxta olib kelib bering, taqillab tashlaymiz. Yo'qol. Yo'qol hammang. Yo'qol. Yo'qol. Aka, хотя бы обед qilib ketaylik. Yo'qol. Yo'qol.